lekin hozirgi yigitlarni ko'p soqol qo'yadiganlar. Hali ham bir yigitdan so'radim, yoshing necha desam 18 dedi. Bunda soqol qo'ygan. Shayton soqol dedi, shaytonga o'xshaydi. Yo'q, yo'q dedi. Otangni soqoli bormi? Yo'q. Ota o'tirgan uyini tog'iga chiqib bo'lmaydi o'tirgan bo'lsa. Otadan oldin soqol qo'ymaydi qadrdonlar. Bu hammasi o'sha naryodan kelgan ishlarni, naryodan kelayotgan antipropagandani ishi deb o'ylayman. Alikelli qo'zg'olonda Farmon bobining bitta gapi bor. Eshiladi bo'lsa. Xo'roz qanti ham chet elniki desa yalayman deysanlasanlar degani. Bu ham mana shunga keladi. Ko'pchilik nima deb bo'lsam, sunnat. Sunnat degani nima degani? Jim. Payg'ambarimiz qilgan ishlarni hammasi sunnat. Muhammad agarcha bo'lmasam da 18 yil o'zingdan 18 yosh kattaga uylangan. Nega unaqa desa? Bu ham sunnat. Ayollar o'zlarini 18 yosh qildirgan. Yashillar desa. Ba'zi birlar mana bu yergacha qo'ygan. A nimaga buni bunaqa qo'yibsan o'zing yosh bo'lasan? Sunnat bu qaysi deb qizilmaydi. Sunnatda nimaligini tegigacha tushunish kerak. Allohimma mana bu yer bilan his qilish kerak. Mana bu yer ishlash kerak. Bu emas. Yaratganga mehr mana bu yerdan keladi. Payg'ambarimizni Allohim shunaq degan. Bir tutam bo'lganda ekan to'xtatgan soqolini o'z ishini. Bo'yicha qaysi deb qilmagan, buni tegiga bormaydi. Erkak kishi balog'atga yetgandan boshlab soqol qo'yishi bizning dinimizda bor. Soqolni qo'yganda uzunligi to'g'risida gap ketganda ko'pchilik fiqhiy mazhablarda bir tutam bo'lishi kerak deydi. Ya'niki qo'lni iyakka, jaqqa qo'yib turib tutamlaganda o'sha tutamini uzunicha bo'lgani sunnatga muvofiq bo'ladi deyiladi. Bunga dalil qilib buyuk sahobiy Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu ning amallari olingan. U kishi o'sha soqollarini tutamlab turib, tutamidan ortig'ini doim qirqib tekislab yurganliklari bo'lgan. Boshqa sahobalar ham buni qilganlar. Xo'p, ana shu ma'noda demak, soqolni uzunligi atrofidan to'g'rilab yurishligi ma'nolari olingan. Endi tomoqning ostinidagi tuklarni qirish yoki qirmaslik to'g'risidagi masalaga kelganda ulamolarimiz ixtilof qilganlar. Ba'zi birlari qirish kerak emas degan bo'lsa, boshqa birlari qirsa bo'laveradi degan ma'noni aytganlar. Bizi diyorlarimizda o'sha qirsa bo'laveradi degan gap tarqalgan, unga amal qilib kelingan va qilinmoqda ham. 40 yoshgacha sunnat, 40 yoshdan keyin sunnat, undan oldin mustahab degan gap mutlaqo noto'g'ri. Faqat 40 yosh, 40 yosh degan gap yo'q. Balog'atga yetgandan keyin soqol qo'ygan qo'yish borligi dinimizda ta'kidlangan narsa hisoblanadi. Mo'ylovni qirish mumkinmi degani, soqol qo'yib turib mo'ylovni qirsa bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni hadislarida shu gap aytilgan: "Vaffirilliha vahfu ash-shawarib." Ya'ni soqolni to'kis qo'yinglar va mo'ylovni qiringlar deganlar. Bunga ko'proq Pokiston tarafida amal qilinishadi. Soqollari uzun-uzun bo'lsa ham, mo'ylovni demak, juda tagi bilan qirmasa ham, yaxshilab qirib yurishadi.